Nomli otlari bilan bugungi Ota-onam ulog'di. Marra pastiga Furqat akamizni yaguari bilan Islom polvon uchinchi marralari polvonimiz. Taga ko'tarildi. Ko'z tegmasin. Oxirigacha mahkam, mahkam, mahkam. Hali polvon mahkam Abdulaziz. Umri uzoq bo'lsin mana. Uloqda qatnashyapti. Tog'a ham. Adashmasam, Abdurauf ukamizni Izlayapti mana uloq ham. Qo'yma nomli otlari bilan. Ha! Bos! Ey, ketdi ana. Polvon oxirigacha mahkam. Qani, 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 oxirigacha. O'ta qattiq o'ynaydi ekan. Futbolka kiyib olgan ekan. Qani, Bobur hoji egam so'rayapsiz. Qani, qani, shiddatli tortishuvlar.